Coffee shop ismi shunaqa ekan. Bolasiz ko'chaga chiqish kuni qildim bugun o'zimga. Ozgina make-up qilib chiqaylik a ko'chaga. Qirmizi gulni dadasiga tashladim. Yuringlar desam unashmadi. Etik kiygan mushukday tuxumga o'xshab ketyapman, ketyapman, topa olamanmi yo'q, bilmayman. Lekin bir kichkina mahalla ichidan ketyapman. Yo'lda chiroyli bola ko'rib qoldim monetda. Ну, uni orqada. Mani yo'limga chiroyli bola chiqmasin. Sevib qoladigan odatim bor, короче. Sevgi do'ndiqchalar chiqqan ekan, narsa yopishtirib oldim. Mashinamni парковка qildim. Endi ketyapman. Kichkinagina ekan. Limoni qolmabdi. Bu qolibdi, olmaligi qolibdi. Buni go'zalligini qaranglar. Endi buni ko'ramiz, kisir kisir ta'mi qanaqaligini. Shirin ta'mi kelyapti. Buni yeb ko'ramiz. Unaqa vahima qiladigan darajali kirs kirs qilmas ekan, lekin ta'mi zo'r. Yoqtirgan ta'm. Limonligini ham yeb ko'rmoqchi edim. Ertaroq kelish kerak ekan. Уже qolmabdi. Faqat mangoligi qolibdi, xolos. 5 kishimi, 6 kishi qarayapti. O'shanda ham успеть qilmayapti. Faqat tushirdim ikkitasini. Yana yegim kelyapti, lekin baksini puliga to'rtta yeb ketishga ichim og'riyapti. Coffee shop ismi shunaqa ekan. Dengizga yaqin ekan. Dengizdan 200 metrchami, bilmayman, metrlarni aniq o'lcholmayman. Kirganda Sezon kafe deb yozsa chiqarkan. Ta'mi zo'r, lekin kichkinaligi yomon ekan va qimmatligi. Bittasi 11 ming won bo'lsa, o'zbek puliga 100 ming atrofida ekan. Umuman me'daga tegmaydi. Yegan sari odam yegisi keladigan ta'm ekan. Endi ozgina dengiz aylanamiz. Ko'chada ko'rganlar bu jinni bo'lib qolibdi deb o'ylayapti shekilli. O'ziga o'zi gapirib yurar ekan deb. Yedim nafsimga. Doim kelmayman. Endi yegim kelganda o'rtoqlarim bilan kelaman. Biz dengiz bo'yida yashaymiz, lekin dengizga kelmaymiz. Qora qo'zi o'ynayapti. Maza bunga oftobda yursa ham qoraymaydi. Pungsuani ham olib kelish kerak shu dengiz bo'yiga. Odamlar hozirdan dengizga tushib boshlashibdi. Ay, men ham qizimni olib kelgim kelyapti. Mani erim shunaqa joylarga ham kelmaydi. Dengizni ko'rdik. Endi enamizni ham ko'radi, uyimizga qaytamiz. Orqa kamerada olay. Oh, dengiz hidi mazza. Metroda kelishni o'rgandim. Endi qizimni olib, kolyaskaga solib kelaman. Ona bola o'ynaymiz. Koreyaga men bo'ydoqligimda kelmadim. Bolamga qarayman, erimga qarayman, ko'cha aylanayman. Hech qaysinisiga yetisha olmayapman.